Hammaga assalomu alaykum, доброе утро. Так, kecha olib keldik. Kia mashinamizni сиденья lar yuviladi. Judayam kir. Сиденье yechiladi, pol tozalanadi, обшивка, торпедка, hamma yog'ini detalni tozalab berish kerak ekan. Так, bu yoqlari средненько. Keyin чехол taqiladi. Mana shunaqa чехол li moda bo'lyapti. Usti замш, orqasi кожа. Shunaqa чехол lar. Потолок da mana shu yoqda kir bor. Dog' bo'lib turibdi, bilmayman, nima yig'ilishgan. Xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqadamiz. Если что, мы на связи. Всем удачи. Ishinglarga omad. Charchamanglar.